Assalomu alaykum, Simmental uz ishqibozlari. Hammalaringga yaxshi kayfiyat tilab, Allohdan barakali kun tilagan holatda bugungi qisqa videomiz. O'zimizni toza mahsulot. O'tgan yili avgustda 3 kunlikda sotgandim mana shu buqani. Natija 650-700 kilo atrofida qo'ygan, 650 gram tepasida. Kim qiziqsa sotiladi zotiga. Manzil Farg'ona viloyati Oltiariq tumani. Naturalni toza yuz ustali sementi. Xudo xolasa aytgan biror marta molga qo'yilmagan. Qonlarini tekshirtirib bemalolda qo'ysa bo'ladi. Narxi 30 million. Kamvor. Kelishtirib beriladi. Hamma tomonlama o'ta go'zal narsa. Xudo xohlasa hammani xonadonida shunaqa buqalar bo'lsin. Gapimga kim qo'shilsa bir dona like. Boshqa narsa kerak emas. Kanalimizda mehmonlar podpisatsiya bo'ladi.